Sovuq bo'lishiga qaramasdan iliq kayfiyat ulashuvchi hamrohingiz Bunyod Optimdan. Assalomu alaykum. Doimgidek Bunyod Optimning ba'zi bir mahsulotlarini ko'rib chiqib, ularni siz bilan tanishtiramiz. Unda sizlar bo'lsangiz, biz boshladik. Bizda birinchi mahsulot Fisto shokoladlari. Bitta korobkada 3 kg Fisto shokoladlari joylashgan bo'lib, ularning saqlanish muddati naqd 6 oyni tashkil etadi. Va bu mahsulotimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mutlaqo tabiiy mahsulot. Ko'rib turganingizdek, korobkamizning tashqi dizayni juda ham yaxshi ishlangan, naqshlari ham o'ziga xos ravishda bezatilgan. Tarkibida shakar, patoka, limon kislotasi, essensiya va ranglar mavjud. Ko'p cho'zib o'tirmasdan shokoladimizni ochib beramiz va ta'mini ham tatib ko'ramiz. Boshladik. Ko'rib turganingizdek, Fisto shokoladlari uzunchoq ravishda tayyorlangan va bu yeyishingizni yanada osonlashtiradi. Bu shokoladni choy bilan ichishni tavsiya qilamiz va endi tatib ko'ramiz. Fisto shokoladimizni tatib ko'rganingizdan so'ng undagi kakao ta'mi sizni o'ziga tortishi aniq. Fisto shokoladining ta'miga biz baho berib ko'rdik. Siz ham buni topdan xarid qilib, bemalol o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Navbatdagi mahsulotimiz sifatning pachemuchka choko pechenyalari. Oldingi obzorlarimizda pachemuchkaning oddiy variantini obzor qilgan edik. Bu safar esa pachemuchka choko, ya'ni pachemuchkaning shokoladli varianti. Yana bir bor eslatib o'tamiz, sifatning barcha mahsulotlari halol brendi ostida ishlab chiqariladi. Va bir korobka pachemuchka choko korobkasining ichida 3,5 kg mahsulot joylashgan bo'lib, ularning saqlanish muddati 6 oyni tashkil etadi. Ko'rib turganingizdek, pechenyamizning tashqi dizayni juda ham noodatiy tarzda ishlangan va oldida qaysidir multfilm qahramoni tasvirlangan. Agarda multfilm qahramonini tanisangiz, kommentarda yozib qoldiring. Unda biz mahsulotni ochib ko'ramiz. Korobkani ochishingiz bilan pechenyalarning yoqimli ifori o'zini yeyishga majbur qiladi. Va pechenyamizni ko'rib turganingizdek, oldi tomonida naqshlar va ustiga shokolad yuritilgan. Orqa tomoni ham faqat shokolad. Zarga keladigan bo'lsak, tashqi ta'sirlardan himoyalangan holda pechenyalarimiz plyonka bilan qoplangan. Endi esa pachemuchka pechenyalarini tatib ko'ramiz. Pechenyamizning ta'mi juda ham ajoyib, shunchaki shirali emas, ozgina nordonroq ta'm ham bor. Ya'ni bu pechenyamizni boshqalardan o'ziga xos ravishda ajratib turadi. Pachemuchka shirinliklarini choy bilan iste'mol qilishingizni tavsiya qilamiz va bu pechenya bolalaringiz uchun juda ham aynibob mahsulot. Xullas, sifatning pachemuchka mahsuloti bizning sinovimizdan muvaffaqiyatli ravishda o'tdi. Va endi biz ham keyingi mahsulotga o'tamiz. Va bizning so'nggi mahsulotimiz Rozabella konfetlari. Bir korobka Rozabella konfetlarining ichida 2 kg mahsulot joylashgan bo'lib, ularning saqlanish muddati 9 oyni tashkil etadi. Bu degani do'koningizda bemalol sotish imkoniyatiga egasiz. Xullas, endi mahsulotimizni ochib ko'ramiz. Chunki uning ko'rinishidan men ham qiziqib, uni juda ham tezroq yegim kelyapti. Unda biz ochamiz. Ko'rib turganingizdek, rozabellalar juda ham noodatiy dizayn bilan ishlangan. Rozabella shokoladining 3-4 xil varianti bor va biz bu safar yashil rangli rozabellalarni ochib ko'rdik. Undan tashqari yana bir 3-4 xil rangli shokoladlar bor, adashmasam. Va ularni bemalol hammasini buni topdan sotib olishingiz mumkin. Qo'shimchasi yo'l yo'lcha narxlarda va Xorazm bo'ylab yetkazib berish xizmati bepul. Unda biz ochib ko'ramiz va tatib ko'ramiz. Shokoladimizning ta'miga gap bo'lishi mumkin emas. Shunchaki tatib ko'ring va o'zingiz baho bering. Buni men sizga so'zlar orqali ifodalay olmayman. Xullas, Rozabella konfetlari menga juda ham yoqdi. Agar siz ham tatib ko'rishni istasangiz, bemalol Daritalning orqasidagi Bunyod Optimlinklar olamiga tashrif buyuring va g'aroyib ta'mlardan barhamand bo'ling. Manzil Daritalning orqa tomoni, raqamlarimizni bu yerda qoldiramiz. Xullas, bugungi obzorimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rib turganingizdek, 3 ta mahsulotimizni sinovdan o'tkazdik. Navbatdagi mahsulotlar qaysi bo'lishini va qayerda bo'lishini izohlarda yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun juda muhim. Siz bilan Bunyod Optim bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.